Bog'i Eram 2. Asli onamsiz menga bu dunyolar ko'rinmaydi. Hech kim menga otam kabi uy quray deb urinmaydi. Mening saodatimni o'ylab yashaganlar bor, ammo hech kim meni sandig'imga onam kabi yig'inmaydi. Kimda bo'lsa otasi, kimda bo'lsa onasi bugun yetsin qadriga, axir ota ona qadri borligida bilinmaydi. Jannat faqat onalar poyida deydi. Bilingki, bu insonlar yana qayta berilmaydi. Faqat ota bolam derkan, bolam derkan, faqat ona bolam deya kirlar, ammo davlat bilan kerilmaydi. Ularning duosidan asli kelar bahor derlar. Ular duo qilmaguncha gullar qayta tirilmaydi. Kimki agar otasini, onasini yaxshi ko'rsa, shu videoni tarqatishga erinmaydi. Son günüme kadar kalp duran.